O'rtoqlar, bugun menyuda pirojki kartoshkali. Xamir rosa zo'r chiqdi. Drujdan foydalandim, hali ko'rsataman qaysi drujdaligini. Juda ham zo'r druj ekan. Mana o'rtoqlar, xamirim shunaqa zo'r oshib chiqdi. Bu pishirganimdan qolgani. Mana bu pirojkilar. Mana bu druji juda ham zo'r druj ekan. Tavsiya qilaman. O'rtoqlar, bugun menyuda pirojki kartoshkali. Xamir rosa zo'r chiqdi. Drujdan foydalandim, hali ko'rsataman qaysi drujdaligini. Juda ham zo'r druj ekan. Mana o'rtoqlar, xamirim shunaqa zo'r oshib chiqdi. Bu pishirganimdan qolgani. Mana bu pirojkilar. Mana bu druji juda ham zo'r druj ekan. Tavsiya qilaman.